Yo'q, yaxshi, yaxshi. Faqat forma qani? Ertaga kiyamiz. Ha, ertaga kiyasiz, a? Ha, bugun kechmidi-da? Ha. Bunaqada savdo tushib ketyapti. Qizlar, men sizlarni savdoni ko'tarish uchun olganman-da. Savdoni ko'tarish kerak, sizlar bo'lsa savdoni pastga tushiryapsizlar. Klient kelganda, qaranglar. Klient kelganda chiroyli, chiroyli kulib turish kerak. Tushunyapsizlarmi? Klientga chiroyli qilib kulamiz ana. Qani? Ana shunday. Qani? Qaranglar, klient keldi. Qarang. Qarang, klient keldi. Mijoz keldi. Biza J9 kelmoqchi edik. Ana? Shumi? Ha, man X70 deb o'yladimda. Biza erta kelamiz, a? Boshqa salon ko'rsakchi? Erta kelamiz deyapman. Erta kelamiz biza. Shu J9 olamiz biz biza. Full pozitsiyasini olamiz. Sog' bo'ling. Sen g'alati ekanmi? Вроде нормально. Нормально qarayapti-ku klientlarga. Kulib, ha, klientlar ham injiq bo'lganda puli yo'q, biz avtosalon kiradi Jeturga. Pul bilan kelsin-da. Ha, молодцы qizlar, yaxshi. Klient injiq, klient, mijozlar injiq bo'lib ketyapti.